Ey Xudayım, oğlum uzun asra. Odin! Dünyadan utganımdan keyin, balam uzun ki omonat. Siz ham men bilan cennetge borasız mı? Men siz cennette nima qilaman? O'g'lingizning niyati yaxshi ekan. Yur ketdik. Qayoqqa ona? Makkaga yetmasdan ortga qaytmaymiz. Makkaga? Qozog'istondan o'tgandan so'ng Kaspiy keladi. Я что за него? Паромга o'tirib Ozarbayjonga kelasizlar. Undan Turkiyaga o'tasizlar. Va Suriyaga o'tasizlar. Suriya? Vaqif bakana. Voyna raqsar hisoba. Oyun malat! Başını malat! Xudoni o'zi kechirsin seni. Teymaylar, balamni qayoqqa ketyapsizlar? Ona? Biz musulmonmiz, o'tkazib yuboringlar, aylanaylar. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman, ona. Men ham sizni yaxshi ko'raman.